Bir haftalik embriyon. Biz undan oldingi yuqoridagi videolarimizni umumiy qilib joylashtirib chiqishga harakat qildik bu videoda. Ya'ni bir hafta davomida nimalar bo'ldi? Toki spermatozoidning kelib ovotsit bilan qo'shilishi, ya'ni integratsiyasidan boshlab toki uning bachadonning biror qismini topishgacha va uning o'sha implantatsiya bo'lishigacha bo'lgan jarayonlarni umumiy harakat qilaman bitta qilib tushuntirishga va bitta rasmga sig'dirishga. Demak, spermatozoidlar mana bu yerda urug'landi. Tuxum hujayralari urug'landi spermatozoidlar ta'sirida. Spermatozoidlar ikkilamchi ovotsitlar bilan qo'shiladi va tarkibida albatta zona pelichida bo'lishi kerak. Bo'lindi va bitta hali bo'linmagan bitta zigota hosil qilgan payti. Keyin u ikki hujayrali bosqichga o'tdi. Ya'ni blastomer maydalanish bosqichiga o'tadi. Blastomerlar notekis va har xil bo'linish yo'llari bilan bo'linib boraveradi mitotik usulda to'rt hujayrali bosqichni hosil qiladi va har biri alohida blastomer deb yuritiladi. Ya'ni bular hammasi totipotent hujayralar hisoblanadi. 8 hujayrali bosqichni o'tgandan so'ng 16 hujayrali bosqichga keladi. 16 hujayrali bosqichni boshqacha nom bilan morula ham deb ataymiz. Morula so'nglik bilan 32, 64, 128 blastomerlar hosil qiladi, differensiyatsiyaga uchraydi va blastotsistga aylanadi. Blastotsistning dastlab uning ustida zona pelichidasi bo'ladi-yu, keyinchalik 5-chi kun so'ngisida va 6-chi kunlarda boshlarida zona pelichidadan ajralib chiqadi va alohida mana ko'rishingiz mumkin, ustidagi kiyimsiz qoladi. Bu unga implantatsiya qilishga yordam beradi. Ya'ni agar zona pelichida ajralib chiqmasa, u implantatsiya bo'la olmaydi. Va 7-chi kunga kelib esa u implantatsiya bo'la boshlaydi. Implantatsiya jarayonida esa mana bu trofoblast differensiyatsiyaga uchraydi va o'z nomini sitotrofoblastga o'zgartiradi. Sitotrofoblast, ya'ni o'sha bundan oldingi trofoblast bo'linib mitoz usulida bo'linadi. U ham alohida differensiatsiya bo'ladi va sensitio trofoblastga aylanadi. Sensitio trofoblast, ya'ni bu nima? O'sha endometriya qavatiga kirib boradigan maxsus turdagi, ya'ni maxsus vazifani bajaruvchi hujayralar guruhi hisoblanar edi. Bu kun tartibida aytadigan bo'lsak, mana 1-chi kundan boshlanadi to 7-chi kungacha. Ya'ni implantatsiya oltin oxir 7-chi kunlarda boshlanadi. Shu bilan mana 1 haftalik obzor, ya'ni umumiy xulosa mana shu yerda tasvirlangan hammasi. Bu rasm ham xuddi shunaqa urg'ulanish, mana ko'rishingiz mumkin. Bu endi vaqtlargacha bergan, mana 12-14 soat oralig'ida urg'ulanish sodir bo'ldi. 30 soat o'tdi. Endi 1-chi kuni bu, maska aytgan ikki hujayrali bosqich 40 soat 50 soat o'tdi. 2-chi kun 4 hujayrali bosqich ketdi shu tariqa. 3-chi kun 8 hujayrali bosqich yoki 16 to'g'ridan-to'g'ri 16-ga o'tib ketdi. Morula hosil bo'lishi, keyinchalik morula nima rivojlanib borishi, blastotsist hosil qilishi, ustidagi zona pelichidan tashlab o'tib ketdi mana 5-chi kunlarga kelib taxminan 6-chi kunda mana erta ya'ni erta blastotsist yoki boshqacha aytganda endi bu erta blastotsist keyinchalik kechki blastotsistga o'tgandan so'ng implantatsiya bo'lishdan oldin o'z kiyimini yechib bo'lgan holati va erta implantatsiyani sodir bo'lishini ko'rishingiz mumkin. Taxminan 6,5 kunlarga to'g'ri keladi. Mas ketgan o'sha 6-chi kunning qaysidir muddatidan boshlanib 7-chi kunlar davom etadigan nimalarga. Xuddi shunaqa 6,5 kunlar deb yozilgan bu yerda. Va mana shunday holatda sensitio trofoblastlarini xuddi bir nima deydi, soxta oyoqlar hosil qilgani kabi deciduva funksionalisga kirib borishi toki deciduva bazalisgacha. Deciduva bazalis mana bu yerda joylashgan. Deciduva bazalis funksiyasini keyingi videolarda aytib beraman. Ha, bu jarayon follikulalarning yetilish jarayonlari hisoblanadi. Bu haqida umuman gapirmayman chunki alohida video qilinadi bu haqida shu tufayli ham. Shunchaki mana yetilgan yetuk follikula, ya'ni graf hujayrasining tashqariga discharge, ya'ni chiqarib yuborilish jarayoni va infyuzi bo'lim orqali ampullaga kelib, o'z juftini mana bu it baliqqa o'xshagan spermatozoidlarni kutib turgan bosqichi bu yerda tasvirlanganligini ko'rishingiz mumkin. Bu elektron mikroskop usulida ko'rinib turadigan embrion hisoblanadi. Bu endi mana urg'ulanish sodir bo'lgan erkak urg'och pranukleuslarini o'zida mujassamlashtirilgan, hali zigota hisoblanmagan ikkilamchi ovotsit. U mana bo'linib ikki hujayrali blastomerdan iborat bo'lgan ovotsit hosil qildi. 3 hujayrali, 4, 5, mana bu 8, bu ham 8
Xullas shu tariqa davom etadi. 16-talik modula, keyin 64-128-talik ketdi. Blastosist hosil qilganman, mana shunaqa blastosist ko'rinishga ega bo'ladi. Ichki hujayralar massasi, tashqi hujayralar massasi yoki trofekta derma, yoki ichkaridagi mana bu qarang, biroz shaffofroq, qararoq blastotsel, ya'ni hujayra ichki suyuqligini ko'rishingiz mumkin. So'zlarda biz qanday uni xulosa qilsak bo'ladi? Mana fertilization, urug'lanish, 6-chi kunlar so'ngi, mana bay Texas Day degani o'sha 6-chi kunlar o'rtalari, o'sha kunlarning o'rtalari, oxirroqlari degan ma'noni beradi. Zona pellucida disappears, ya'ni yo'qoladi zona pellucida, keyinchalik uning ichiga o'sha pachadon suyuqligi diffuziya bo'ladi, maska aytganim, chunki blastocyst blastotsel hosil qilish kerak edi shu tufayli. Keyin hatching of blastocyst degani o'sha blastocystning chiqishi, zona pellucidadan chiqib ketishi. Trofoblast keyinchalik endometriy bilan birikadi. O'sha mikrovilli, pinapod, L-selex integrin retseptorlar yordamida u proteolitik ferment ishlab chiqaradi, hemokillar eroziya qiladi endometriyni va endometriyga burov degani burov kirib borish, xuddi nima deydi, otvorka bilan boltni aylantirganda qanday kirib borsa, bu ham shunga o'xshash usulda kirib borishi bu yerda yozilgan. Bu taxminan 9-chi kunlarga to'g'ri keladi demoqchi. 7-chi kun asosan 7-chi kun boshlandi, 8 bir qismi kirgan, mana 9 uzi yarmidan oshig'i kirib bo'lgan bo'ladi. Va fibrin tiqin hosil bo'lishi oxirida, chunki bar qon ketdi-da, eroziya bo'lgandan keyin u yer lat edi, qon ketdi. Uni o'rnida qonni qon ketishiga qarshi omil, tabiiy omil bu albatta gemastaz. Gemastaz sodir bo'lgandan so'ng fibrin tiqin hosil bo'ladi va shu bilan penetratsion defektning butunlay closure yopilib ketishi. Xullas, orada yana sodir bo'ladigan bosqich bu bizaga cleavage, ya'ni maydalanish ko'rsatilgan. Bu umumiy urug'lanish jarayoni to implantatsiyagacha ko'rsatilgan yozuvlar. Demak, morula cellular division, hujayraviy bo'linishdan so'ng 32-64 hujayralar bosqichiga o'tadi, ya'ni blastocyst, uning ichiga suyuqlikning kirishi, pachadon suyuqlik kirishi, keyin intersellular bo'shliqning oshishi, ko'payishi, ya'ni joy kengayadi va keyinchalik intersellular bo'shliqlarining bir-biri bilan qo'shilib ketib, blastotsel, blastotsel, blastocoil deb ataladi unda. Bizda blastotsel deyiladi hosil bo'lishi. Keyin hujayralarning differensiatsiyasi hisobiga inner embryoblast bilan outer trofoblast, oddiy trofoblast va embryoblast hosil bo'lishi. Nu mana shu trofoblast, blastotsel va embryoblastning esa birgalikda hammasi bo'lib bir so'z bilan blastotsist deb atalishi. Bu yerda mana bu jadvallarda ko'rsatib o'tilgan. Bu jadval umumiy urug'lanish jarayoni, bu jadval esa cleavage, ya'ni maydalanish jarayonini bizda mujassamlashtirgan. Bu bizda birinchi haftaning umumiy nima desa bo'ladi, xulosasi hisoblanadi, xulosaviy video hisoblanadi, hisobot videosi. Ya'ni biz undan oldingi videolarimizda nimalar haqida so'z yuritgan bo'lsak, harakat qildik bir qator tez hammasini gapirib o'tib ketishga. Ya'ni ingliz tilida aytganda quick recap, tez-tez ko'rib chiqdik. Takrorlash, ya'ni bo'lishi uchun sizlarga. Endi biz keyingi videolarimizda 2-chi haftaga o'tamiz va 2-chi haftalarda nimalar sodir bo'lishini ham imkon qadar qisqa videolar orqali tushuntirib berishga harakat qilaman. Sizlar bilan doktor Ahmedov MedClub kanali uchun maxsus. E'tiboringiz uchun rahmat.